Amir telefondagi. Oftob chiqdi olamga, yugurib bordim xolamga. Xola, xola, kulcha ber, xolam dedi o'tin ter, o'tin terdik bir quchoq, sezmadik sira charchoq. Xolam yopdi kulcha non, non isga to'ldi har yoq. Boy chechagim boylandi. Oftob chiqdi olamga. Ya aytgancha bolalar, salom hammaga. Salom hammaga bolalar, sizlar bilan Zona bolalar. Men bugun telefon oldim bolalar. Samsung oddiy pulim yetgancha oldim. Bilasizlar, o'tgan qismda men Tomusni alamini olayotgandim. Video ko'rayotgandim. Video boshlanib qolibdi. O'zim olayotganda video olinyapti. Endi esa ketdik bolalar. Maktab narsalarimiz, telefonni ham olib olamiz. Bugun darsga kirgim kelmayapti, чё-то. Boshim ham sal og'rigandek bo'lyapti. Dorini olib olamiz. Yana dori kerak bo'ladi bizga. Ichib olamiz. Вообще boshim og'rigandek tuyulyapti bolalar bugun. Maktabga borgim kelmayapti lekin. Lekin telefon olganim zo'r bo'ldi. Video ko'rib o'tirgandim. Sizlar kelib qoldinglar. Mayli. Nayloch. Darsga kirgimasa-chi. Jismoniy tarbiya ustozi. Jismoniy tarbiya bo'lyaptimi, учитель? Ha, men B sinfman, jismoniy tarbiya bo'lyapti. Ha, bor jismoniy tarbiya. Yaxshi, men bugun darsga kirgim kelmayapti. Tomasdan nima gaplar ekan? Tomas. Nima deysan, laqma? Nima deysan? Yaxshimisan demoqchi edim. Ha, yaxshiman. Kecha kelmading-ku, ahmoq. Ha, kelmadim. Ko'zingga nima bo'ldi? Kecha ko'zimga kimdir musht tushirganday bo'ldi. Sening ishing nima? O'zim gapiryapman. To'xta. Nima? Puling bormi? Pulim yo'q. Aldama aytyapti. Yonimga kel. Qani, ko'raychi. Ha, aldoqchi. Puling bor ekan-ku, aldoqchi. Qo'y davay ikkitasini. Mayli lekin. Har doim. Lekin sen boring, navkarlik qilayotganingni ustozga aytib bersam, maktabdan haydalasan. Maktabdan haydalganimdan keyin sen bu qishloqdan haydalasan. Dadam mer, mana shuni bilasan-a? Ha, bilaman. Sol. Solyapman. Menga kerak emas, вообще mana shu giyohvand moddalaring. Tushunarli, surburtdan. Tomas emish. Tomasda haqiqiy basharasini buzadigan vaqt keldi. Bu dars kerak emas, darsam kirmayman. Hey bola. Nima deysiz? Darsga kirmaysanmi? Yo'q, men tomog'im og'riyapti. Bo'pti, ketaver. Aldashamasam-da. Mazax video ko'rayotgandim, mayli. O'zimga ish topishim kerak, чё-то. Biznes yo'q. Erta nima bo'ladi? Sho'tga ishga kirib ko'raman. Nimaga narsalarni olib keldim? Baribir ham maktabga bormayman. Dorimni ichib olishim kerak. O'zim xiralashib ketyapti. Dorimga ham pul kerak. Har hafta shaharga borib dorimni olib kelishim kerak. Bo'lmasam yomon bo'ladi. Narsalarni joylashib bo'lgandan keyin videoni yoqaman bolalar. Bolalar, videoni yoqdim. Videoni yoqdim, narsalarimni esa joylashtirib bo'ldim. Endi Mike uyda yo'q, maktabda shekilli. Do'kon men boya qassobxona bor edi, o'sha yerga ishga kirmoqchiman. Pul kerak bo'lib qolyapti, anavi Tomas deganlardan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, senga nima kerak? Ish kerak, ish. Ish bormi? Ha, ish bor. Qanaqa ish bor? Orqadagi mollarni o'ldirib kel, men senga pul beraman. Tushunarli. Hozir, Xo'p. o'ldirish kerak ekan. Qochir bola. Ey, o'zing qoch. Bog'cha bolasi shu. Maykka mazza, hattoki mashinasi ham bor, lekin ishlamaydi. O'tgan safar Tomisdan alamni olganim mazza g'uborlar ketdi. Mayli, mana o'yinchoq qilichim bilan ham o'ldiraveraveramiz. Tomisdan alamni oldim o'tgan safar. Ko'zini ko'kartirdim, u meni ko'zoynagim sinishga ozgina qolganda. U nechta molni o'ldiray ekan? Nechta molni o'ldiray? 3ta. Tushunarli. 3ta. Kerak. Nima bo'ldi? Yetib qoldimi? Bitta molni o'ldirdim. Ikkita mol. 3ta. Molni o'ldirdim. Qoch. Ana 3ta mol. Solib qo'y. Bularni da bu yoqqa solsam kerak. Nechta pul olishim kerak? 5ta olmas. 5ta olmas, ol, ertaga ham kelasan. Tushunarli. 5ta olmas. 1 2 3 3 4 5. Oldim. Xo'p, ketaver, ertaga kel. Mayli. Bugun maktabdan bahona qilganim yaxshiroq bo'ldi. Har holda bugun dam olardim. Maktabga boravermay bola yubordi o'ynayveribdi, to'g'risini. O'zim ham ishda qilib olib ozgina kompyuter o'ynayman. Yaxshi. Nonushta qilib olish kerak. Go'sht yeymanmi, tort? Mayli, tort deb qo'y, uvol bo'lmasin. Ahvolda pul qolganman deb. Pullar. Yana ro'zg'orlik ham olib kelishim kerak. Oziq ovqat do'konidan. Bo'lmasam bo'lmayapti bolalar. Nimalar bor ekan? Uf, hamma chiqib olgan. Qoch! Mana bola ezvor, oxiri o'ldiraman. Qoch. Sizlarni ham o'ldirishga to'g'ri keladi shekilli. Oltin olma olsam ekan. Yo'q. Qoch! Yo'q, olmagan. Sabzi kerak emas menga. Uf, bo'ldi. Amalasi. Oltin olma olsam. Qoch! Bitta oddiy oltin olma qancha? 2 dollar. Tushunarli. 1 2. Oldim. Ha. Bizni maktab g'alati. Nuqul tunda tugaydi maktabim. Bir g'alatida. Uyimga ketdim, mayli. Nima qilishni bilmayapman. Video vaqt 9. Mayk uyga kelib qolgan bo'lsa kerak, gaplashaman. Mayk! Nima deysan? Keldingmi? Keldim, kiraver. Sen nimaga bugun maktabga kelmading, a? Bugun men kiyim kelmadi. Nima deyapsan? Nazorat ishi bo'ldi. Nima? Bilmabman. Mayli, menga farqi yo'q. Tomog'im og'rir deb qorovuldan aytordim. Ha, tushunarli. Короче, nima gaping bor? Bugun Tomas meni $1 imni olib qo'ydi, $2 imni olib qo'ydi. Bugun maktabga och bordim. Shuning uchun bahona qildim. Tushunarli. Nima o'ylayapsan Tomas talabini berish uchun? Bu safar bilmadim, lekin Tomas dadamga berish. Kallamga hech nima kelmayapti. Tushunarli. Mayli. Eshitishimcha, Tomasni sevgan qizi tashlab ketibdi. Shundan beri jahldor emish. Nima? Ha, bugun ham meni pulimni olib qo'ygan bejizga emas ekanda. Soatim tun bo'lib ketibdi-ya. Ha, tun. Yana nimayam bo'lardi? To'xta, Kraft. Nima deysan? Meni kallamga zo'r g'oya keldi. Nima g'oya? Qanaqa g'oya? Короче, Tomasni maktab devoriga Tomasni haqoratlab qo'yishimiz mumkin. Ertalab hamma o'quvchilar kelganda Tomas ustidan kuladi. Ha. Mayli, yozuvchini qayerdan olamiz? Yozadigan qayerdan olamiz? Topamizda, omborxonada bor. Omborxonada? Ha, o'sha yerda o'g'irlab olsang bo'ladi. Tushunarli, unda boraman. Bo'pti. Bo'pti. Do'stlar, omborxonaga borguncha omborxonaga ham kelib oldik. Boyniki bu Maykniki bo'ladi. Mayk boy. Bu 9-yil, короче, shu yerdan o'g'irlayman mana. Hozir ertalabda maktabda hamma bor. Ertalab tushib qolgan, maktabda hamma bor. Menimcha, tunda hujum qilsam ham bo'laveradi. Tomaslar bor. Ha, Tomasni uyini yoniga yozaman. Hech kim yo'qmi? Day. Tomas dadasi bilsami? Yozamiz, давай. Tomas Landavor. Mayli, yosh bolalarga o'xshab Tomas ikkinchi deb yozamiz. Tomas ikkinchi. Bo'ldi, endi dadasi ko'rsami? Nima qilding hozir? Sening ishing bo'lmasin, bor yo'qol. Yaxshi, ko'ramiz hali. Ko'ramiz, ko'ramiz. Ha. Endi Tomas dadasi ko'rsa, aniq o'g'lidan jahli chiqadi. Tushunarli. Videoni tugatish vaqti keldi, bolalar. Xayr, bolalar, sizlar bilan Craft Zona Uz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.